birinchi navbatda shuni takror-takror aytib o'tmoqchimanki, haligi so'zimda aytgandek, turk dunyosi Alisher Navoiyni har payt, har davrda e'zozlab kelgan. Nima uchun e'zozlab kelgan? Birinchi navbatda Alisher Navoiy turk tilini mafhumini oshirgan. Turk adabiyotini rolini dunyoda cho'qqiga ko'targan va turk davlatini mustaqilligini juda katta o'zini ijodiy ishlari bilan tasdiqlab kelgan. Shuning uchun har payt bu inson to'risida juda ham ko'p yaxshi ma'nodagi hikoyalar darajasida suhbatlar bo'ladi. Mana bugun ham bugungi taqdimda ham biz shuni ifodasini ko'rdik. Men shu fursatdan foydalanib Turksoy jamoasiga, Dusinbey og'amga, meni yaqin do'stim, qadrdonimga kattadan-katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Cho'q o'zimni go'zal tashakkurlarimni bildirmoqchiman. Nafaqat Dusinbeyga va shu Turksoy jamoasiga, shu tadbirda qatnashgan insonlarga, butun o'zbek xalqi nomidan, o'zimni, elchixonamiz jamoasi nomidan katta minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Katta rahmat sizga. Rahmat.